Qaranglar, hozir bolalar forma, yana boshqa narsa olishibdi. Mani videoga olinglar deyishdi. Hop, hozir hammalarga bitta bitta ko'rsataman. Siz ismingiz nima? Assalomu alaykum, mani ismim Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf, sizniki? Ismim Abdug'ani. Abdug'ani. Assalomu alaykum, mani ismim Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf, Muhammad Yusuf Assalomu degan. alaykum, mani ismim Muhammad Ali. Muhammad Ali, qaranglar. Bular nima olishdi? Bitta City forma, Braziliyani o'sha sariq formasi, Portugaliya и mana bunaqa. Hop, Muhammad Yusufni kecha adashmasam tashlab ketdi. Muhammad Yusuf bilan bugun Ispaniya formasini olishdi. Qarang bolalar, sizlarga yoqdimi, yoqmadimi? Yoqdi, yoqdi, hamma zo'r. Hop, bizani qanchadan beri kuzatib borasizlar? 1 yil, 2 yil bo'ldi. 1 yil, 2 yil bo'lib qoldi. Instagramdanmi yoki YouTubemi, qayerda? Instagram, YouTube. Instagram ham, YouTube ham. Hop, qolganlarni ham do'konimizga kelishni tavsiya qilib qolasizlarmi? Hammaga tavsiya qilamiz. Hammaga tavsiya qilib qolasizlar. Shu bolalarni taniydiganlar bitta layk qo'yib qo'yaverasizlar. Kimga shunaqa formalar kerak bo'ladigan bo'lsa, endi bemalol qayerga ko'rsin? Elisport. Elisportga kelib xaridinglarni amalga oshirib ketaverasizlar. Hammaga rahmat. Bitta layk qo'yib qo'yishsinmi? Sog' bo'lasizlar.